Voy, bu nimaligini. Ehtiyot bo'ling, bu shirinlikni tayyorlab ko'rganingizdan keyin faqatgina shu shirinlikni tayyorlayverasiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, nimaga bunaqa deganimni bilib olasizlar. Ishimizni to'rtta tuxumga shakar solib, bir aralashtirib, ketidan smetana va yog' solib aralashtiramiz. Un, kakao, разрыхлитель ni albatta elakdan o'tkazib aralashtiramiz. O'zingizga yoqqan kakao va kofedan solib, qaynoq suvdan qo'shamiz. Sodasidan kofeli massamizni solib aralashtiramiz va teng uch bo'laklarga bo'lib olamiz. 180 gradus qizib turgan duxovkada 15 minutda pishirib olamiz. Krem uchun xona haroratida turgan saryog'isidan kakao va quyultirilgan sut solib aralashtirsak bo'ldi. Kremlarimiz tayyor. Sovigan biskvitimizni ustidan biskvit krem, biskvit krem qilib, 3 qavatli mazali tortimizni yig'ib chiqamiz. Kamida 1 soatga xona haroratida qoldiramiz. Manda bo'lsa bir kecha xona haroratida turdi. Ularni xohishga ko'ra bezatsanglar bo'ladi, bezatmasanglar ham shundoq ham chiroyli chiqadi. Endi bo'lsa videoga like bosib, bunaqa zo'r retseptni tezda yaqin tanishingizga jo'natib qo'ying. Rahmati tagida qolib ketasizlar. Tayyorlaganinglarda menga rasmga olib tashlanglar, albatta o'qiyman.